Muftiy Usmonxon Alimov Makkada yangi oy chiqqanini ko'rib, O'zbekistonda Qurbon hayiti kunini e'lon qildi. O'zbekistonda joriy yilda Qurbon hayiti kuni 21-avgustda o'tkazilishi Muftiy Usmonxon Alimov tomonidan ma'lum qilindi. Bu haqda Muftiy Makka shahrida ziyoratchilar bilan uchrashuv paytida ma'lum qilgan. Ta'kidlanishicha, Saudiya Arabistonida ham Qurbon hayitining birinchi kuni 21-avgustga to'g'ri keladi.